Подними руку. Как видно, нормально. Ассаламу алейкум, достар. Сіздер білан, яна мен, Мамурчон. Сіздер білан, шо. Давай, иди. Ассаламу алейкум, достар. Сіздер білан, яна мен, Мамурчон. Яңгі видеомда көріп тұргамдан құрсаман сіздерні. Бүгін яна Эстония хақыда сіздерге 5 та фактларны айтып өтмақшымам. Бұлар Эстония хақыда малымотлар. Videoni ko'rasiz, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Birinchi ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Birinchi ma'lumot, Estoniyaning poytaxti Tallinn hisoblanadigan bo'lsa, bundan tashqari yana ikkita poytaxt bor bu yerda. Bu degani Tartu shahri madaniyat poytaxti hisoblanadi. Madaniyat poytaxti Estoniyaning bu Tallindan keyingi ikkinchi katta shahar va uchinchisi esa Pärnu shahri bor. Bu Pärnu shahri o'zini qanday desam ekan, sizlarga yoz, menimcha u yerda yoz juda ham yaxshiroq, shuning uchun yoz poytaxti deb ataladi. Bu birinchi faktimiz edi do'stlar. Xo'sh do'stlar, ikkinchi ma'lumotim esa ikkinchi faktim bu bu dunyodagi birinchi mamlakat hisoblanadi. Nimaiki onlayn ovoz berishni yo'lga qo'ygan davlat hisoblanadi. Bu yerda prezidentlik saylovlarida, boshqa saylovlarda odamlar onlayn ovoz beradi. Bu hammasini real qonuniy o'tishini ta'minlaydi, haqiqiy bo'lishini ta'minlaydi. Shu paytgacha bu haqida bundan qandaydir noroziliklar bo'lmagan va yaxshi ketmoqda. Bu ikkinchi faktimiz edi, do'stlar. Yedu bu Tojikiston, Qirg'iziston, Uzbekiston. Привет, Казахстан. Дурош нашит мировой, дурош нашит мировой. Ты молодой, я молодой. Жизнь идёт за. Xo'sh, uchinchi faktimizga keladigan bo'lsak, do'stlar, uchinchi faktimiz Estoniya Yevroittifoqqa kirishdan oldingi pul birligi kron edi va Yevroittifoqqa kirgandan keyin 2001-yildan boshlab esa bu yerda yevro qo'llanmadi. Yevro sent xuddi boshqa Yevropa mamlakatlariga o'xshab bemalol qo'llashingiz mumkin. Hozirda bu kron o'zining oldingi pul birligi ishlatilmaydi. Bu uchinchi faktimiz edi, do'stlar. Davom etamiz. Xo'sh, 4-chi faktimiz esa, do'stlar. Estoniya umuman hech qanday dinga amal qiladigan, dinga kam amal qiladigan davlat hisoblanadi. Ya'ni Estoniyaning 1.5 million aholisi bor bu mamlakatning, bor yo'g'i 14 yoki 15% aholisi qandaydir dinga e'tiqod qiladi, qaysidir dinga. Qolganlari esa ateistlar deb atashimiz mumkin. Bu esa 4-chi fakt edi, do'stlar. Keyingi faktga o'tamiz. Do'stlar, bu oxirgi faktimiz, oxirgi faktimizni aytaman. Bu Estoniya mana shunday chiroyli joylari bo'lishiga qaramasdan, chiroyli manzarali, nima deydi, tarixiy turizm bob joylari bo'lishiga qaramasdan, Estoniyani yer maydoni juda ko'p joylariga meteoritlar tushgan. Bu dunyodagi eng ko'p meteorit tushgan davlatlardan biri desangiz ham bo'ladi. Nima desam, yerlar o'yilib ketgan, chunki Estoniyani 50% dan ortiqroq yer maydonini o'rmonlar tashkil etadi va shu yerlarga juda ko'p meteoritlar tushgan tarixda, hozir emas. Bu oxirgi faktimiz edi, do'stlar. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, nima qilishni bilasiz, bitta like va bitta komment o'zingizni fikringizni qoldirasiz. Tamom. Keyingi videolarda men boshqa faktlar haqida gapirib o'tishga harakat qilaman sizlarga. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Здравствуйте, мы молодой развивающийся канал. У нас не хватает там до 1000 подписчиков, буквально 140 подписчиков, вроде так. Xo'sh, do'stlar, video davom etadi. Xo'sh, yana bir bor eslatib o'tmoqchiman, qanday qilib obuna bo'lishni. Obuna bo'lish, meni kanalimga kirasiz. Kanalimni pastida Stalker Men kanali turibdi. U kanalga kirasiz, obuna bo'lasiz, podpisatsiya tugmasini bosasiz va kirasiz oxirgi videosiga, oxirgi videosini tagiga telefon nomeringizni yozasiz, ismingizni yozasiz. Bo'ldi, tamom. Chunki biz unga telefon qilib sizga pulni o'tkazishimiz uchun. Hammasi oson. Tushundilaringiz? Mana shu bolani kanaliga shunday podpisatsiya qilib yuboringizlar, shu 1000 tadan o'tib ketsin, shu hech narsa emas, shu oson narsa. Bizlar hozir Estoniyada ovqatlanyapmiz. Yomon tarafini aytmoqchiman, bu yerda mashinangizni nima deydi, parkovka qilish yomon qiyin ekan, juda qimmat turar ekan, 2 yevro yoki
3 евро, 4 евро, ондан ҳам қиммат бўлиши мумкин. Шунинг учун биз ҳозир қийналиб кетдик жой топишга. Тўғрисини айтсам, бу Эстонияни яна битта минус тарафларидан бири. Бойнаги 5 та фактимга қўшмаган эдим. Энди қўшиб қўяман, бу 5 тага кирмайди бу. Просто айтиб ўтяпман, шаҳар марказида парковка топиш жуда ҳам қийин. Бор, порлари ҳам жуда қиммат экан. Хўш, кейинги видеода кўришгунча дўстлар, сау бўлинг, омон бўлинг. Mana shuni kanaliga shunday podpisatsiya qilib yuboringlar. Hozirgi do'stim aytganidek, buni kanalini men kanalimni pastida kanalimga shunday kirsangiz, pastida turibdi. Мы решили сделать такую акцию. Разыграть 1000 рублей на 1000 подписчиков. Если вы хотите поучаствовать, переходите у Мамонджона вниз на ссылочку, подписывайтесь на Stalkerman, на мой канал. Stalkerman каналы. Shunga kirasiz, obuna bo'lasiz va bitta o'zingizning nomeringizni qoldirasiz oxirgi videosining tagida. И мы 1000, когда будет 1000 подписчиков, разыграем 1000 рублей. Ну, есть условия. Если будет 1000 подписчиков через 3 дня, если будет больше количества подписчиков, мы разыграем ту сумму, на которой будет подписчиком. Вот будет там 1500, мы разыграем 1500. Ну, за 3 дня, чтобы она подписывается люди еще в течение 3 дней, вот такую сумму и разыграем. Так что va qachon mingtadan o'tsa video obunachilar soni shunday sizlarga 1.5 ming rubl shunday tashlab beramiz. Kim yutsa, kim tanlaymiz, random orqali tanlaymiz. Kim tushsa, kimning nomeri shunday ko'rinib turgan bo'lsa, faqat yozingizlar o'zlaringizning nomeringizni. Yo'q joydan 1.5 ming rubl tejib chiqmaydi hech qayerdan. Karta bo'lsa kartangizga, bank orqali bo'lsa bank orqali qanday xohlasangiz shuni. Еду в Таджикистан, Кыргызстан, Узбекистан, привет, Казахстан, дуруш значит мировой, дуруш значит мировой, ты молодой, я молодой, жизнь идет.